Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib turgan akalarim. Akalar, bizga bugun Tracker mashinasini olib kelishdi. Akamiz salondan chiqib kelishibdi. Пробег lari juda ham kam ekan. Akamizga sifatli original запчасть lar bilan propan установка qilib berdik. Qo'ygan блок управления larimiz Alex Optima Nano OBDli блок управления bo'ladi. Polshani mahsuloti, sifatiga 1 yil garantiya beramiz, akalar. Форсунка larini итальянский Valtek форсунка lardan ishlatdik. Original filtrlar bilan, akalar, Polshani filtrlar bilan Italiya reduktorlardan foydalandik, aka. Italiya reduktor, Italiya шланг lar bilan установка qilib berdik akamizga. Chiroyli qilib, аккуратный qilib установка qilingan. Biroq блок управления mizni joylashishi, sifati o'ta yuqori, akalar. Arqa qismlariga 63 tali eng katta запаска balon bilan установка qilib berdik. Mana, плотный tushadi 63 tali. O'zini защитный larni ham bemalol joylashtirib qo'yilaveradi. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol, akalar, aloqaga chiqa. Chiroyli qilib xizmat ko'rsatamiz, akalar. Sifatli original mahsulotlar bilan 1 yil garantiya beramiz. Servis xizmati ham 1 yil, aka, mutlaqo bepul.